Assalamu alaikum. Akajan, yaxshimisiz? Ha, alaikum assalom. Sizlarning yaxshimisiz? Men kecha qolib keldim. Sal qolib ketdim akajan sizlar bilan. Bu nima u hovuz sovuq ko'cha? Bunaqa yursan futbolkada shimlaring yirtib ketdi. Nima? Ustimga narsa yo'g'ida akajan o'shanga sal. Ha, qiynalib qoldingmi? Bo'pti, yur bo'lmasam. Zo'r kiyim olib beray, kurtka ustingga. Mayli, nazar kezing. Yur. Zo'r bo'lmasam. Ha, o'ylanib turibsan. Bilganimda krossovkamni yechib kelar edim. Мой братан тигр 24/7 тигр. Знает